Musofirda yürüyen akü kölemiz bana kuda kalası Moskva şehriden Captiva'mız yol geçiket yaptı akü köle. Beymola telefon kulu müracaat kulası bana kendilerimiz oturup takıyla. Beymola telefon kulası Özbekistan enketi attı bana. Bana akelerimiz Özbekistan enketi yaptı. Akele. Beymola telefon kulu müracaat kulası akele. Yolda kelip yolda çiketi yaptı bana akele. Kele yap çiketi yaptı Captiva'mız bana. Beymola telefon kulu müracaat kulası akü köle. Bizde de reyandik aptivamız özümüzdeki. Bana vaditil akamız aka isimleri Sherzod Bey. İltimos qilganim uchun mana biz video qilib YouTube'larga tarmoqlarga video qilib qo'yib beryapmiz akalar. Bemalol telefon qilib murojaat qilasizlar. Like, podpisga bosishni unutmanglar. Oldindan rahmat hammalarga. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Reyandik video aka ukalar adashmanglar tanlovda. Assalomu alaykum, Avtobozor kanalining obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Biz hozir Andijon mashina bozoridamiz. Andijon mashina bozoridan do'stlar, Nexia'larni bir qiziqarligini ko'rib qoldim. Hozir mana shu Nexia'ni sizlarga ma'lumotlarini aytib, tanishtirib o'taman. Agar ma'qul kelsa, egalarini o'zlariga telefon qilib olishingiz mumkin bo'ladi. Mana shu Nexia 2011-yil ishlab chiqarilgan 43 ming probeyda kraskasi top toza deyapti egalari. Qani ko'ringlar, shu o'zlaringizdan mana 2011-yilgi birka 1.6 Donus motor, mashina ko'ryapsizlar, benzinda gaz qo'yilmagan mashinaga, kraskalarini top toza deb aytib o'tyapti egalari, i balonlariga ham e'tibor beringlar. Buni tog'a, bu prostoy salon ekan, 1.6 Donus prostoy salonmi? Prostoy gidravlika, mexanika korobka, 43 ming yurdi deyapsizlar. 43 ming, demak, kimga Nexia 2 ni shunaqa yurgani kamidan, kraskasi tozasidan kerak bo'lsa, hozir buni narxi bilan egasi nomerini aytamiz, telefon qilib bog'lanishingiz mumkin bo'ladi. Hozir orqasini ko'rasizlar, ochildi mana. Demak, mashina benzin holatda, mana o'zingizlar ham ko'rib, shu yerlarga guvoh bo'linglar. Mana ko'ringlar o'zingizlar. Haqiqatan yaxshi sasiyanada ekan. Buni hozir narxini bilamiz endi, bizga ham qiziq joyi, narx albatta. Orqadan ko'ringlarchi mashinani. Tog'a narxi necha bo'ladi endi buni? 7000 aldiroq beramiz, ko'p emas. 7000 kelishiladi. Ko'p o'tmaydi. Ozgina kami bor deyapti, ozgina. Bermagan zatni qo'yaylikmi? Shunga qarab hisobini chiqarib telefon qilishaveradi. Qanchaga bermadingiz? 6,5 mingga. 6,5 mingga berganim. 6,5 ming naqdga bermadingiz. Kamini qo'ssa berasiz, xolosa. Demak, qiziqqanlarga nomeringizni aytsangiz, mashina ma'qul kelib qolsa o'ziga bog'lanishadi. 99 kod bilan 191 3077. Ichki bozorlarga telefon qila olasizlar. Variant barter bormi yo'qmi? Faqat naqd pulga beramiz deyapti, o'shani hisobini chiqarib aloqaga chiqa olasizlar. Kimga agar haqiqatan Nexia 2 ni ichki bozori bo'ladigan bo'lsa, shunaqa yurgani kamidan, kraskasi tozasidan kerak bo'lsa, telefon qilib egalariga bog'laninglar. To'liq ma'lumotini o'zlaridan olinglar. Endi biz ham egalari yetkazgan ma'lumotni sizlarga aytib o'tdik. O'zingizlar bir qator dagovodan oldin tekshirib olasizlar. Aziz yurtdoshlar, sizlarga Migrant Auto o'z xizmatlarini taklif etadi. Sankt-Peterburg, Moskva. Ondan ko'rsatyapsiz mashinani. Birka ham 2007, ko'ringlar. Bu 1.5 Donus bo'ladimi? 1.5 Donus. Motor qilingan, xarajat yo'q. Qancha yurdi probeg? Umumiy probeg qancha yurgan? 387 ming umumiy yurgan mashinani. Motor qilingandan keyin endi ikki marta yog' almashtirildi. Ikkinchi aptolda. Akkumulyator yangi, balonlari qishga qo'yib oladimi? Qishga balon qo'yib olasiz, qishgacha yurib olasiz. Voy. Umumiy probeg ko'rsatyapti, endi bilmadim. Ishqibozlari bir qator tekshirib, savdolashib olinadigan joyda. Orqasini ham o'zimiz yetib ochsak agar ko'rsatib qo'yamiz sizlarga. Hozir xaridorlar ham buni ko'rishyapti. Kraskasini bilamiz, bu qayerlarda kraska bo'lmaymi yo qismanmi? Gazi orqalari. Aka kraskasi qayerlarda buni? Qayerda? Bu sepilganmi o'nga? Mana shu kirilar, keyin oldi qayerda dedingiz? Olani, midoni.
Biyolachi. Pozambiyalar? Teşekkür olurum. Teşekkür olurum sabır kator. Nomerizi verin, iyi narxini ayting. 4.5 so'ralyapti, kelishiladi. Nomeringizni ayting. 33 kodi bilan 733 95 96. Telefon qila olasizlar. Qanchaga bermaysiz, qancha qo'ysa berib yuborasiz? 41 ga bermaysiz, kamini qo'ysa berasiz. Bozoringiz bo'lsin. Andijon mashina bozoridan Nexia 2 ni eksportdan qaytgan ekan, bilasizlar, 14-16 yillar shunaqa holat bo'lgan. Yilini qanaqa deysiz buni? 16-ga 14. Egalarining gapi bu do'stlar, mening gapim emas, chunki kommentarda har xil gap yozib yuboradi odamlar. Hozir texpas bilan ham ko'ramiz buni. Kraskalar qanaqa aka? Toza. Oh, kapotam shu og'ir ekan. Xo'p, 1.6 zavod changi edi. Aksa qadaysizmi? Zavod changi emas shu. Necha probega? 24.000. 24.000? Yo, onasini ham sizlar. 2016 mana birki. Hoppa. Qana qarang aka bu? Zalatskoy bir narsa deb qo'ygan rang ekan. Stalnoy bo'lib, stalnoy emas, yo haligi kofe svet bo'lib, kofe svet emas, boshqacha svet ekan. Hozir ko'ramiz mashinani. Buni aka 24 ming deb yurganini. 24 ming yurgan 1.6 dons salonlarni ko'rdim, haqiqatan chiroyli shaxsiyani deyotgan mashina mana. Bu do'stlar borib mayg'ulardan ham bilinib turibdi, endi bilmadim, ichki bozori bir ko'rib tekshirib olaverasizlar. Hozir mashinani sizlarga probegini ochib ko'rsataman, kalit o'zida bo'lsa-ga. Mana 24545 km yurganini ko'rsatyapti. Hozir buni narxini, egasi nomerlarini aytamiz. Kimga agar mana shunaqa Nexia 2 ni shunaqa yurgani kamidan kraskasi tozasidan kerak bo'lsa, egalariga telefon qilib bog'lanaverasizlar. Orqalarini ham ko'ringlar, orqalarini o'zlari ochib qayirib qo'yibdi materiallarni. Orqalarini ham ko'rsatib, bunaqa zanglagan, chirigan joylari yo'q ekan mashina haqiqatdan. Nima deydi? Ishonsa bo'ladigan holatda. Mana. 576 narxi. Aka, buni narxini qancha so'rayapsiz? 8500 so'rayapsiz. 8500 kimi bor? Voy, Allah, 8500 pul yo'q desa nima deymiz? Kimdan aka, akam? Kelishtirib beramiz. Kelishtirib beramiz deymiz. Qancha? 8500 deyapsiz aka. Qanchaga bermas, qancha qo'ysa beraverasiz. Men kelganimda hech qancha bo'lmadi. Ha. Savdo bo'lmadi hali. Faqat naqdga berasizmi, barter variant kelishib berib yuborasizmi? Barter bor, lekin varianti yo'q. Qanaqa mashinalarga barter qilasiz? Devon mashinalarga. Telefon raqam berasizmi? 97 lik 165 09 09. Aloqa chiqib qorasizlar. Do'stlar, Andijon mashina bozoridan o'sha Nexia 2 ni sariqqa bo'yab, o'sha treshili qilgani. Bu 2010 yil deyapsiz, yurgani qancha bo'ldi? 700 ming yurgan. Motor qada o'ylay yaxshimi? Yo'q. Xarajati bormi yo'qmi hozir? Yo'q, yaxshi ko'rsatadi. Qanaqa bu? Sonsmi, donsmi? Ochiqmi? Demak, Sons gibrid ekan-a, o'sha 85 ta 60 lik Sons gibrid motorda 2010 birka. Motor qada o'ylay yaxshi deyapsiz. Kraskasi qanaqa? Polnimi? Uchadiyonmi, uchmaydiyonmi? Qudradi. Xo'p. 4400. Balonlari bars o'zimiz angrenda ishlab chiqarilayotgan o'sha yumshoq balondan qo'yib qo'yibsiz. Narxi necha pul endi aka buni? 4400 kami bor. 4400 kami bor, kelishiladi. Kelishiladi. Faqat naqa savdo qilasizmi, barter variant kelishib beraverasizmi? Faqat naqa savdo qilamiz. Yetmay qolganiga bank beraverasiz. Aha. Telefon raqamingizni berasiz qiziqqanlarga. 95 kodi bilan 097 22 28. Aloqaga chiqib qorasizlar ishqibozlari. Xo'p, aytib o'tilgandek balon holati yaxshi, texnik holatni ham yaxshi deb aytib o'tishyapti. Salonlarni ham ko'ringlarchi. Rasoy salon. Xo'p, mana. O'zmingga hamsa aka buni? Temir metan, nafas balonlari joyda.
Demek 24 saat online işki bozları bolsa telefon qila olasiz. 4,5 ming so'rasizmi? 4,5 ming kammi? 4,5 ming kelishilar deyilyapti. Albatta sotilish bahosi emas, boshdan tepasida договор qilinadi. Sizlaringiz bo'lsa, skidkasi bor ular. Ho, mana avtobozordanman desanglar, skidkasi bor aka. Next 2 ning o'zini davrlarasi trendga chiqib moda bo'lgan svetidan ko'ringlar, mokri svetdagi 2014-yilgi Nexia 2. Doms 1.6 konditsionerlik. Korla 2014 birka kondisyoneri 1.6 o'sha Doms motori i gazdan qo'yilgan ekan. Mashina 134 ming yurdi deyilyapti. Kraskasi 2 ta krilli kapot eshigida 30% deb ma'lumot berishdi bizga video avvalidan egalari. Hozir mana shu mashinaning narx-navolarini aytib, sizlarga egalari nomerlarini aytaman. Agar mabodo ma'qul kelib qolsa, telefon qila olasizlar. Hozir ochib yuboramki yo'qmi? Ega salonda o'tirdi. Ochildi mana. Demek 100 talik temir metan suyoları yaxshi. Kraskasi oldida deyildi. Hosilagi salonning narxini va egasi nomerini aytaman. Ma'qul kelsa telefon qilib bog'lana olasizlar. 134 ming zimirlanmi? Mana 134 ming. Aka, buni narxi nech pul endi? 6800 kami bor, kelishiladi. Naqdga ham savdosi yo'q, barter variant bormi? Naqdga. Telefon raqami? Bo'ladi, yo, tak naqd. Telefon raqami berasizmi qiziqqanlarga? Ayting. 97-lik. 235. 25-07 telefon qila olasizlar. Demak, naqdga ekan savdosi, ha? Variant barter yo'q ekan. Ishki bozorlari telefon qila olasizlar. 6,5 ming dedimi? Na, 6800 kelishiladi. Oqi ham bor. Agar oqidan minaman desanglar, oqi ham bor ekan. Buni yili necha ekan? 15-16. Bunisi 15-16, bundan ham ko'ra yili yangiroq. Ko'ringlar, mana birkasi 15 konditsionerli, bu ham 1.6 Doms gaz qo'yilgan. Yurgani qancha bo'ldi aka buni? 180 ming yurgan. Kraskasi qayerlarida? Kraskasi mana krilovda bor, orqa eshigida bor. Nariga 10 ta mos kilosi. 3 ta detalda. Ha, 3 ta detalda kraska. 180 ming yurgan. Buni motor xadovlari ham yaxshi. Xarajat yo'q. Konditsionerlik, lyuks 1.6 Doms. Anchadan beri Andijonda Nexia'larni syomka qilmagandim. Mana hozir bugun Nexia'ning assortimenticha katta bo'lyapti. O'sha yili yangilaridan oxirgi chiqqanlaridan ko'rsatdik. Yurmaganini ko'rsatdik. Mana shu ko'rsatgan mashinalarimiz qaysi biri sizlarga ma'qul kelsa, egalarini o'zlariga telefon qilib bog'lana olasizlar. 3 talik temir metan. Yo'llari. Hozir qani narxini bilamiz. Oqini nech pul ekan? Oqini nech pul so'rayapti? Orqaga tonirovka. 6800. Aka, narxi nechta oqini? Nima? 7000 kam bor. 7000 kelishiladi. Kelishiladi. Telefon raqami berasizmi? 94. 94 kodi bilan? 641. 1177. Aloqaga chiqa olasizlar. Variant batareya bormi? Barter bor, variant yo'q. Barter bor, variant yo'q. Birinchi ko'rsatgan Nexia'larimiz qimmat ekan, bizga puli yengiroqdan chiqaring deganlarga mana ko'ringlar. 2009-yilgi Nexia 2, bularga qaraganda puli yengiroq buni. Hozir o'zingizlar hozir ma'lumotlardan xabardor bo'lasiz, videolarimizni oxirigacha ko'rsanglar. Sons gibrid gaz qo'yilgan. Yurgani qancha bo'ldi aka buni? 447 ming. Motor qilingandan keyin 400 km yurdi. Demak, umumiy probeg 447 ming i motor remontdan chiqib, undan keyin 400 km yurdi. Motor, oldi xadoy, amortizatorlar, pujinalari, gidravlika nasoslarigacha hammasi almashtirib tayyor bo'lgan meniki. Demak, yangi xaridorga chiqim yo'q, xarajat yo'q, xudo xolasa. Kraskasi qayerlarida? Kraska kapot, krilo, orqa krilo ustida. 3 ta detal, kapot, krilo, orqa krilo, 3 ta detallar. Xo'p, demak, narxi nech pul aka endi buni? 4800 kelishiladigan joyi bor. Kecha. Nomer aytib qo'yasizmi? Ashib 94-lik. 94-lik 641. 641. Necha? 1177. 1177 aloqaga chiqib olasizlar. Men sizlarga salonni ham ko'rsatib qo'yaman. Baloni qishga almashtirib oladigan ekan, to'g'risi.
prostoy salon, psixol takılgen, yürgenini ettik. Hamda yollarını özüyle görüyorlar. Bana şu maşallah makul kese ilgilerle telefon kulak bağlanan orasılar. Xullas xaridorlar xudordas kanalini tekshirib olaverasizlar. Qaysi ko'rsatgan mashinani bo'lsam, albatta biz egalar aytilgan ma'lumotlar, egalar bizga yetkizgan ma'lumotlar sizlarga aytib o'tamiz. To'liq mashinani bozorda tekshirib ko'rish imkoni bo'lmaydi, o'shaning uchun xaridorlar qaysi mashinalar sizlarga ma'qul kelsa, bir qator dagavor qilishdan oldin tekshirib olasiz yoki tekshirtirib olasizlar. Nexia so'raganlarga Andijon mashina bozoridan 2020 yilgi mexanika korobkadagi Nexia 3 ko'rinadi, mokri svetidan. Balonlar o'sha charimqo yumshoq balondan ekan. Probelar qanaqa bo'ldi aka? 48 ming yurgan, demak 2020 48 ming yurgan mexanika 2-chi fasiya Nexia 3. Kraskasi qayerlarda aka? Toza. Demak 48 ming yurgan, kraska toza. Salonni ham ko'ringlarchi bularni. Gaz qo'yilgan. Hozir bu narxini bilamiz. Agar sizlarga ma'qul kelib qolsa, telefon qilib bog'lana olasizlar. Aka, narxi necha pul buni? 10.5. Kami bor, kelishiladi. Telefon raqam bering qiziqqanlarga. 93 kodi bilan 784 86 78 telefon qilib olasizlar. Variant batareya bormi yo'qmi? Kelishaveradi.